Assalomu alaykum, ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Yuqori ehtimol bilan barchangiz oltin va shunga o'xshash qimmatbaho toshlarni izlovchilar haqida bir bor bo'lsa ham eshitgan bo'lishingiz lozim. Shu haqida gap ochilgan ekan, yaqinda bir inson ulkan zumrad toshini topib olishga muvaffaq bo'ldi va endilikda katta qo'rquv ostida yashashga majbur bo'lmoqda. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Balki ushbu muammoni allaqachonlar hal qilgandir yoki ehtimol uning o'zini hal qilib yuborishgandir. Negaki mazkur voqea bundan 1 yil avval sodir bo'lgandi. Xullas, og'irligi 360 kg, balandligi esa deyarli 1,5 metr keladigan qimmatbaho tosh 2017-yilning may oyida Braziliyaning Carneiro foydali qazilmalar hududidan topib olingandi. Zumrad topib olgan insonning o'sha yerda xususiy koni mavjud. Tabiiyki, ushbu insonning ismi sirligicha qolib ketdi. Boisi, qimmatbaho tosh tufayli uning hayoti xavf ostida bo'lishi mumkin. Shuningdek, toshning aniq qayerda ekanligi ham hozircha noma'lum. Ushbu tosh xavfsizlik chorasi sifatida ma'lum bir joydan ikkinchi joyga muntazam olib o'tiladi. Albatta, qurollangan qo'riqchilar hamrohligida. Men ushbu toshning aynan qayerda ekanligini ayta olmayman, negaki o'zim hamda oilam hayotini garovga qo'ya olmayman, deydi toshni topib olgan inson. Toshni o'g'irlab ketish haqidagi bezovtalik Braziliya mamlakatida jinoiy ishlar ko'p sodir etilishi bilan izohlanadi va bu borada ushbu mamlakat dunyoda yetakchilardan biri sanaladi. Mazkur ulkan zumrad toshini Braziliya shimolidagi Bahia shtatida joylashgan Carneiro kondan 200 metr chuqurlikdan topib olishdi. Ushbu hududdan chidan buyon foydali qazilmalarni izlash bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Mazkur toshni ulkan chuqurlikdan chiqarib olish uchun 10 nafar kon ishchilari tinmay mehnat qilishdi. Keyinchalik qimmatbaho toshning egasi barcha ishchilarga munosib tarzda o'z ulushlarini tarqatib chiqdi. Berillar bilan qoplangan ushbu toshni haqli ravishda buyuk va maftunkor deb atash mumkin. Bunda sog' zumradning og'irligi 180 ming karatga teng. Ushbu soha mutaxassislari ushbu toshning qiymatini 238 million funt sterlingga baholashmoqda. Agar mazkur summani Rossiya valyutasiga o'giradigan bo'lsak, unda taxminan 17 milliard rublga teng summa hosil bo'ladi. Hozirda ushbu insonga mazkur qimmatbaho toshni sotib olish ilinchida bo'lgan Yevropa mamlakatlari, Birlashgan Arab Amirliklari, Amerika Qo'shma Shtatlari, Hindiston hamda Xitoylik bir qator manfaatdor shaxslardan qiziqarli takliflar kelib tushmoqda. Ushbu qimmatbaho tosh bundan 16 yil muqaddam xuddi mazkur kondan topib olingan mashhur Bahia zumraddan 20 kg yengilroqdir. 2001-yilda topib olingan ushbu Bahia zumradi qisqa fursat ichida Amerika Qo'shma Shtatlariga olib borilib, uzoq muddat mobaynida Braziliya hamda Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasidagi ziddiyatlarning sababchisi bo'lgandi. Carneiro zumrad toshining sohibi aytgan so'zlarga ko'ra, ular topib olgan qimmatbaho toshni Bahia toshi bilan mutlaqo taqqoslab bo'lmas ekan. Boisi, uning o'lchamlari hamda zumradning shaffofligi bobida ham Carneiro zumradi ancha ustun turar ekan. Hozirgi kunda ushbu qimmatbaho toshni xususiy mulkka aylantirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Uning egasi esa toshni sotib yuborish yoki uni mahalliy muzeyga topshirish borasida jiddiy bosh qotirish bilan ovora. Mutaxassislar ushbu zumrad toshni har xil qimmatbaho taqinchoqlar yasash uchun to'g'ri kelmasligini va ko'proq shaxsiy kolleksionerlarni qiziqtirishi mumkinligini e'tirof etishgan. Bizda hozircha shular edi. Studiyada Dilshod Bedil. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin Minox tilogan klientimiz bilan ko'rishdik. Dori effekt haqida o'zlaridan biroz so'rasak. 2 oy oldin men Minox tilogan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar.
Hozir yana to'rt dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatdan ham ishonchli ekan. Qolaversanglar bo'ladi. 2 oy oldin holat qanaqa edi aka? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edi-da. O'zim ham ishonmagandim, lekin effektga gapni meni ko'rib turibsizlar. Nasib bo'lsa, mana 4 olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligini nima deysiz aka? Bemalol olaveringlar, ishonchli ekan. Gap yo'q. Mayli aka. Tinch bo'ling.